Ustozingizning eng mashhur gapi? Ilm olish sizning vazifangiz. Nice. Astoydil o'qigan bolam. G'ijab. Menda qurtim yo'qmi? Tartibli bo'ling. Intizom bor joyda o'sish bo'ladi. Og'zingni zamakini yop. Okay. Ta'lim va tarbiya egizak. Ustoz onangday ulug'. A few moments later. Yo'q, futbolga chiqmaysiz. Ko'cha terganga uch baho. Darsga kir. Wait a minute. Who are you? Hozir aytdim-ku, qulog'ing cho'ntagingdami? Tinchlik saqlang. Huh? O'qishni xohlamaganlar chiqsin. Huh? Sizlarni yaxshi ko'raman. Bilmasam endi. Man bilmaganimni bilmayman. Kitob sizning eng yaqin do'stingiz. Ko'proq kitob o'qing. Oh my God! Wow! Ovqatlanish vaqti bo'ldi. What? Bir gapni har doim takrorlamayman.